Kuch qolmasin debdim-da. Assalomu alaykum. Hurmatli kuzatuvchilar. Yana bir navbatdagi ijodimiz o'z nihoyasiga yetdi. Bitta ko'rib baho berib orasizlar. Do'stlar, ozgina joyimiz kichkinaroq, lekin amalladik. Xo'sh, tanishtirib borganimizga do'stlar, birinchisiga Kasperda oldiga ozgina rабочий stol hamda 16 talik tandirimiz, 60 talik qozonimiz, 20 talik qozonimiz, rakovinamiz. Bu tomoniga rабочий stol. Mana ko'rinishda sontiklari dahshat. Allohga shukr deydim. Xo'sh do'stlar, bu ijodimiz Farg'ona viloyati Marg'ilon shahrida bo'ldi. Doimgidek bitta sinov jarayonlari. Qani? Bitta sinov borik. Tortishlarini. Odamlar ko'rsatib, unaqa qilib, bitta yoqib qilsak kuchliroq. Qo'ying. Xo'sh. Tortish. 1 gram tutun chiqmaydi. Ikkitaga bitta mo'r olasan, bunisini ham ko'rsatib o'raring. Bunisi ko'rinyapti-ku, yo'qmi? Endi ko'rinyapti. Yo'q qo'ying. Xo'sh do'stlar, kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, nomerlarimizni qo'yib qo'yamiz. Xizmatimiz Xudo xohlasa O'zbekiston bo'ylab aloqaga chiqaverasizlar. E'tiborlaringiz uchun rahmat hammalaringga. Podpiska, layklarni ayamizlar degan umiddamiz.